Akademiyası da dinşünaslik ve İslamşünaslik bakalavriyat talim yönelişlerde tahsil almakçı bolgan abituriyentler uchun dastlabki imtihan jarayonları bolup o'tmoqda. Toliq tafsilotlar muhbirimiz lavhasida. O'zbekiston Xalqaro Islom Akademiyasida milliy va zamonaviy andozalar asosida diniy va dunyoviy bilimlarni puxta egallagan, bir nechta xorijiy tillarda muloqot qila oluvchi yetuk mutaxassislarni tayyorlashga alohida ahamiyat qaratib kelinmoqda. Akademiyada tahsil olish niyatidagi abituriyentlar uchun dastlabki sinov imtihonlari tashkil etildi. 3 ta yo'nalishda bilimlari sinovdan o'tkaziladi. Demak, birinchisi IQ testlar, mantiqiy masalalar beriladi. Va ikkinchi qismi esa demak, ingliz tilidan 15 ta test belgilangan. Mana bu yozma shaklda testlarni bajarishadi. 3-chi qismi esa ular esse yozib berishadi. Ushbu imtihonlardan saralanishdan o'tgandan so'ng abituriyentlarimiz uchun yana demak, ijodiy imtihonlar va test sinovlari ham bo'lib o'tadi. Amaliyotning adolatli va shaffof tarzda o'tishi uchun zarur barcha sharoitlar taqdim qilindi. Ota-onalar uchun imtihon jarayonini monitor orqali onlayn kuzatib borish imkoniyati yaratildi. Biz Namangan viloyatidan keldik. Qizimizni shu joyda o'qishini bir havas qilganmiz, orzu qilganmiz. Shu yaxshi kadr bo'lib, vatanimizga, xalqimizga, millatimizga xizmat qiladigan inson bo'lishini orzu qilganmiz. Mana ko'pchilik ota-onalar shu yerga farzandlarini, o'g'il-qizlarini olib kelishgan. Bu Xalqaro Islom Akademiyasi tomonidan yaratilgan sharoitlar ota-onalar uchun, talabalar uchun qilingan sharoitlarni ko'rdik, xursandmiz. Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori asosida tashkil etilgan sinov jarayoniga yetuk pedagoglar, mutaxassislar jalb etildi. Eslatib o'tamiz, mazkur imtihonlardan muvaffaqiyatli o'tgan iqtidorli yigit-qizlar o'zi tanlagan ta'lim yo'nalishi bo'yicha keyingi bosqich sinov jarayonlarida ishtirok etish imkoniyatini qo'lga kiritadi.